ikki holatda biz bachadonimiz kichkina bo'lsa xursand bo'lamiz. Birinchisi это когда девочка маленькая, а второе ikkinchisi это когда klimaksga uchragan ayollarda. Kichkina bo'lgani bu yaxshi. Da, bachadonimiz. Chunki muammolar bo'lsagina qisqarishi qiyinlashadi. Bu mesajdan klimaksingiz paydo bo'lgandan keyin kichirayishi normalniy holat. Endi mendan ko'p so'rashadi, o'zingizda klimaksni bilsa bo'ladimi? Haqiqatan bilsa bo'ladi. Qaysi holatlarda? Birinchidan bachadonimiz kichirayotganligi. Da, bu hali 100% klimaks degani emas, lekin no 100% lik belgisi mana bu tuxumdonlar. Tuxumdonlarda follikulalar qolmasa, demak bilamizki, что у нас уже klimaks. Predklimakteriskiy period bor, ya'ni klimaksgacha bo'lgan davr, o'sha eng og'ir o'tadi o'zi ayollarda. Qizish, sovish, davleniya ko'tarilishi, da, u paytda hali tuxumdonda follikulalar bo'ladi, bitta ikkita bo'ladi. Ular o'sha gormoningizni ushlab turgan bo'ladi. Bir ko'tariladi, bir tushadi, shuning uchun qizish, sovish bo'ladi. Mana bunday holatga kelib bo'lgandan keyin tuxumdoningiz endi men 100% aytishim mumkin, sizda klimaks. Predklimaks bilan ham keladiganlar bor, уже klimaks bilan ham keladi. Уже sizda все, klimaks. Bu yog'iga predklimakteriskiy klinika bo'lmaydi sizda. Qizish, sovishlar, davleniyani o'ynashlari bo'lmaydi. Har holda klimaks bilan bog'liq bo'lgan holatda bo'lmaydi. Atak tuxumdonlaringiz zo'r, qisqargan, yaxshi, follikulalari kamaygan, yo'qolgan, это отлично. Sog'lom darajada klimaks bosqichiga o'tib olibsiz. Mana ikkinchi tuxumdonlar. Bu ham kichirib ketgan. Juda yaxshi. Endi har bir klimaksning o'zini davri bor. 5 yilgacha bo'lgan davrda biz tuxumdonlarni ham ko'rishimiz mumkin, faqat follikulasiz. Razmerini ham o'rtacha bo'ladi, qizchalarnikidek bo'ladi. O'sha 5 yildan 10 yilgacha bo'lgan davrda endometriyimiz maksimum 2 mm bo'ladi. Hozir sizga 3,5 ekan, bu yomon emas. 2 yillik klimaks uchun 2 mm bo'ladi, plus tuxumdonlar ko'rinmaydi. Sizniki srokingiz uchun 2 yillik klimaks uchun idealniy holatda. Hech qanday muammongiz yo'q. No, har ehtimolga qarshi, hech bo'lmaganda yiliga bir marta vaginalniy o'zi tekshirtirib turishingiz kerak. Qandaydir problemalar paydo bo'lsa, o'tkazib yubormaslik uchun.